Uzoq yurtlardan keldik biz. Qani, kim she'rlarni biladi? Men emas. Muhammad Ali. Muhammad Ali bitta she'r aytib ber. Qorboboni aytib ber. O'g'lim, Bitta qani? qorboboni aytib beringchi. Qani, bitta qorbobo aytib beringchi. Qani? Aytib ber Muhammad Ali. She'rlarni. Aytmayman. Nega aytmaysiz endi? Sizga sovg'a beramiz, o'g'lim. Emas. Mana sovg'a bor. Tog'amda bormandan maslak ber. Qanaqa? Zo'rda, siz she'r Qani, ayting, keyin biz aytingchi sizga she'r. beramiz. Tog'amda Xo'pmi? bormandan maslak ber. Qani ayting, Ayt. Ayt o she'r. Ayt o'g'lim. ayting she'r. Bom-bomda aytib ber. Bom. Qani? Qani? Chal o'ynasin, chal aytib ber. Janzeni aytib ber. Janzeni. Jang'in. Aytib ber. Aytmayman. Mana молодец. Ana sovg'asini qani beringchi. Beramiz sizga bu bolani sovg'asini. She'r aytmasa ham sovg'a beramiz. Chunki bu Shirin bola. shirin bola Muhammad Ismi Ali. Muhammad Ali. Qani? Huu de. Barakalla. Mua. Endi Shohrusbek bizga she'r aytib berarmikan? Sizga ham bitta sovg'a beraylik. Aytib ber, Qorbobo archani aytib ber o'g'lim. Ha, archa. Hı. Aha. U qanaqa u? Qanaqa? Jon archa. Esimda yo'q. Ayt ber o'g'lim, ruschasini aytib ber bo'lmasa. Uni ham esimda. Xohlagan she'rini aytib ber. Qani bitta ashula aytib berchi. Xullas. Xullas, bo'l. Ha? Ayt, bo'l. 2 3 ketdi. 2 Uch. Ayt. Archa archa ronni bilmay. Siz ham she'r bilmaganingiz uchun sovg'a bera qo'ying qorbobosi. Topdik. Topdik. Молодец, mana qarang. Yedi. Ana yerda bu she'r. Rahmat hammaga. Ko'rishguncha xayr. Xayr. Tilaklaringni faqat biz faqat sovg'a tarqatuvchi. Bir archa. Sangi. Sangi.